Kimlardadir qo'l uzun. Ha, kimlardadir til uzun. Kimlardadir uzun. Ayla bizani burni uzun. Burunduq. Qalaysiz, Avuz? Ha, yuribsanmi burunni osiltirib? Burunduq. Burning ham o'zi ham Luizani tutsida. Yashashdan maqsadim qolmadi. Nima emish, qayergadir borsam, mani oldin burnim kirar ekan. Nima emish? Luizani tuetisi ekanman, doktor, tushunasizmi? Lekin og'aynilar bir yig'ilgan payt ularni xotini qo'ymaydi. Men ularni xotin quli demayman-ku. O'sha uchun ham burnimni nafas yo'llarini taqlab yashaysiz. Salgina qiyshiq, o'shanisini taqlab yashaysiz. Bir kesib, bir chiroyli buruncha qilib bering, iltimos. Doktor, lekin katta rahmat sizga. Gap yo'q, lekin siz. Sog' bo'ling, yaxshilikda ko'rishaylik. Hadi, doktor. Ye, ye, ye. Ha, ha. Qanday, qanday? Lekin bekor qilsan. Nimaga? Odamda nimadir uzun bo'lish kerak.